Assalomu alaykum. Yishtob. Sal tepalik pastlikda vohmasi bor ekan a? Nima deysiz? Tepalik pastlikda vohmasi bor ekan a? Antisirpanchoda taqasi bor-u. Narigilarning taqasi yo'qmidi? Yo'q, bittasida bor aka. Yaxshi, yaxshi. Alaykum assalom. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar mana. Alaykum assalom. Ey, mashalloh. Mashalloh, zardadan buni. Zardasidan. Hay, mashalloh. Hay, mashalloh. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Oy. Oy, oy, oy. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar mana. 9-otlarni ham qo'yib yubordik mana. Yo 8-chimidi bu, vallohu a'lam. Mana shu bir hafta 10 kun ichida 8 yoki 9-otlari. Hop. Boburjon aka, ayting endi, buni rangi qanaqa? Rangi jiyron to'riq deydimi, shunaqa buni rangi. Jiyron to'riq. Shunaqa. Xo'sh. Danchak zoti bor bunda, qora bayir bilan. Hozir azon aytib qoldi namozga. Shuni o'chirib oling bo'ldi. Rangi qanaqa? Jiyron to'riq deydi buni. Peshonalarida qashqalari bor ekan. Mashalloh, malatsi. Ay, mashalloh. Zardalari qanaqa buni zardalari? Zardalari juda epli bo'lmayapti-yu, hali sovimagan holat shu bo'lsa, sovisa qanaqa bo'lar ekan, a? Shunaqa sovimagan, juda sho'x lekin. Chopaman deydi bu. Siz boqqaningizdan keyin sho'x bo'lib qolaveradi o'zi. Juda yavash edi mana, juda sho'x bo'lib qopti bu. Quloqlaridan buni, ey toychoq. Necha yosh bu? Yoshi 5 yashar buni. 5 yashar. Tishlarini tekshirdingiz, yana ko'rib tekshirib olishadi. Oyoqlari qanaqa? Aybi bormi, yo'qmi? Aybi yo'q. Bitta. Mana mashinaga chiqib o'tganda mashina anaqasini urib olgan oyog'ini, hech narsa ish qilmaydi. O'ng oyog'imi? Ha, og'rimaydi ham. Ha, bo'ldi. 3-4 kun qarang bo'lmasa. 3-4 kunlarda xudo xolasa oyoqlariga ozgina qarab qo'yasiz. Xo'p. Rangi ma'lum, sog' salomatligi ma'lum, rangi ma'lum. Qayerdan kelgan bu Boburjon aka? Qozog'istondan kelgan. Qozog'iston, mashalloh. Mashalloh. Bo'yi qanaqa buni? Boburjon aka bo'yi? 65 chiqsa kerak aka. 1.65 minus. Plyus ham 70 ga qarab ketib qoladi. 60 1.60 plyus 1.65 minus, ha? Yana o'lchab ko'raverishadi. O'lchab ko'raverishadi mana. Xo'sh. Endi eng kulminatsion nuqtasiga o'taylik. 3 minutdan o'tibdi. 3 minutdan. Narx-navoga kelaylik. Qani o'zingiz bir narx chiqazing aka. Shuncha otimni narxini aytdim. Men endi boquvchiga ham arzon qilgani uyalaman. Boburjon aka bilasiz. Boquvchiga arzon qilgani uyalaman, chunki u yem hashigi bor, xafa bo'lib qolishi bor. Oluvchiga ham uyalaman qimmat aytgani. Siz ham shusiz. Insof bilan aytaylik, nech pul? 26. 26. Yo'q, 26 qo'ymaylik. Xafa bo'lmasangiz agar. Taqab qo'yavering. Sizni kanalingizdan kelsa 25 qo'ysak bo'ladimi? 25. Yo'q, ko'nglingiz to'lmadimi? 25. Ko'nglingizni to'ldiramiz. 24 million siylab beraman mana. 24 million. 24 million ko'nglingiz. Mashalloh, mashalloh. Siylab beramiz mana. Ko'p emas, xayriga. Go'shi ham borib qolsa kerak o'zi. Qassob kelib, ha, polvonlar qassob narxida olsa, shunaqa kelib qolsa kerak, xudo xolasa. Kelib qoladi. Mashalloh. Shunaqa. Bo'ldi, yana sunnatiga o'tib berasiz. 24 million bizning kanalimizdan. Ko'p o'tmaymiz. Ko'p o'tmaysiz. Ha, non puli, choy puli o'tib berasiz-da. Shunaqa, ha. Sunnatiga. Shunaqa. Mana ko'rib qarab over. Buni yurg'izing endi buni. Bilol mana tursin. Ketib qolmang, anaqa bo'lib qolyapti, uzoq bo'lib qolyapti. Sovimagan, bundoq qoqsangiz qoqilishlari yaxshimi? Voy mashalloh. Voy mashalloh. Chopaman deydi. Bu qayerdan kelgan edi? Qozog'iston. Qozog'iston. Mashalloh, Kazakiston. Shunaqa. Bo'ladi. Kuzatuvchilar, baraka topinglar. Ha, buni olantlar. Supurgilarni olantlar, tozalab tasha. Buni joyida aylantiring, joyida. Bobur aka bitta aylantiring. Hop, keling. Hop.